1, 2, 3, 4. Assalomu alaykum. Poytaxtimizdagi Ashxobod sayilgohida har shanba, yakshanba kunlari Yashanbod tumani tibbiyot birlashmasi tomonidan 5000 qadam loyihasi doirasidagi tadbirlar bo'lib o'tadi. Loyiha doirasidagi bu galgi tadbirlar ham jismoniy tarbiya mashg'ulotlari bilan boshlandi. 1 2 3 4 1 2 3 4 Qo'llar oldinda. Mushlarni aylantir, qo'llarni mush qilamiz. Tashqariga. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Tashqariga. 1 2 3 4 1 4 1 2 3 4 Orqaga. 1 2 3 4 1 2 3 4 Salomatlik tuman boylik. Uni belgilovchi asoslar juda ko'p. Shulardan biri bu piyoda yurish. Jismoniy mashg'ulotning ushbu turi keksa yu yosh uchun birdek foydalidir. Toshkent shahar Yashnobod tumani tibbiyot birlashmasi tashabbusi bilan barcha hududlarda aholi o'rtasida sog'lom turmush tarzini targ'ib etishga qaratilgan 5000 qadam aksiyasi o'tkazib kelmoqda. Mazkur aksiyada 18 yoshdan yuqori bo'lgan mahalliy aholi vakillari ishtirok etishdi. Bir-biriga qo'l barmoqni sizga ko'rsat. Xo'sh, olinglar. Chiqaramiz. Oxirigacha. Ko'rib turganingizdek bu 5000 qadam urush mashqlari oldida mana bunday badan tarbiya mashqlari ham qilib olinadi. Biz ayni paytda shu jarayonni ko'zdan kechirdik. Shu loyihani tashkilotchilardan ma'lumot olamiz. Ashxobod tumanida ham aholini sog'lom turmush tarziga targ'ib qilish maqsadida 5000 qadam loyihasi amalga oshirilyapti. Buning doirasida qanday tadbirlar bo'lib o'tyapti? Bu tadbirlar yil davomida tashkil qilinyapti. Tadbirlarimizdan asosiy maqsad bugungi kunda birinchi kasallikka olib kelish sabab bu semizlik. Semizlik juda ko'p kasalliklarni chiqaradi. Bu birinchi navbatda qon bosimining oshishi, gipertoniyaning turli xil turlari, qand kasalligi, bosh miyada qon aylanishining buzilishi va boshqa kasalliklar. Shuning uchun ham tibbiyot xodimlari birinchi navbatda aholini ichiga kirib, shu sog'lom turmush tarzini, mazmun mohiyatini ularga yetkazib, shu tadbirlarni tashkil qilganmiz. Har shanba kuni barcha davolash profilaktika muassasalari, oilaviy poliklinikalar, bo'lim mudirlari, vrachlar, hamshiralar hammasi birgalikda erta tongdan bu mashqlarga chiqyapmiz, bajaryapmiz. Bizni kayfiyatimiz ko'tarilyapti. Bizni orqamizdan butun aholi ergashyapti. Loyihani aytish mumkinki, tibbiyot xodimlari va aholi o'rtasidagi bir yaqindan muloqotni ham ta'minlaydi-da? Albatta, albatta. Yaqinlik, muloqot va albatta tibbiyot xodimidagi hech kim tushuntira olmaydi. Albatta mashq qilganimizda, yurganimizda mana bir kunda standart bo'yicha 5000 qadamdan boshlash kerak. Agar 5000 qadam yurgan insonda qon bosimi oshmaydi, immun tizimi mustahkamlanadi va barcha kasalliklar o'zidan o'zi sekin-sekin kuchsizlanadi va inson sog'lom, xush kayfiyatda bo'lib umri uzayadi. Bizning asosiy maqsadimiz ham shu. Bu loyiha doirasida qancha tibbiyot muassasalari xodimlari va aholi qamrab olindi? Bugungi kunda 7 ta oilaviy poliklinika muassasalar mavjud bo'lib, shu poliklinikalar o'ziga tegishli 25 mingdan 35 minggacha aholi bor har bitta poliklinikada. O'sha aholi o'rtasida bu tadbirlar tashkil qilinmoqda. Mana kundan kunga o'zim ham ko'zim tushyapti, ertalab tongdan kelyapman, aholini o'zi chiqib yurayotganini ko'rayapman, ko'zim tashlanyapti. Va aytmoqchimanki, albatta, albatta, bundan ham ko'p saflarimiz ko'payadi. Nafaqat o'zi chiqyapti aholi, balki bolalari, nevaralari, ularning oila a'zolari bilan. Oila a'zolari bilan ham chiqishyapti bu tadbirlarga. Turmush mashqlari oldidan mana bunday badan tarbiya mashqlari ham qilinib olinyapti. Umuman sog'lom turmush tarzini shakllantirishda badan tarbiya mashqlarining o'rni qanday? Mana biz badan tarbiyani birinchi qo'llarimizdan uchidan boshlaymiz. Qo'llarimizdan uqalaymiz. Qo'llarimizdan uqalab
uqalab sekin başımızdagi mashqlarni boshlaymiz. Undan tanamizga tushamiz, tanamizdan oyog'imizga tushamiz va har bitta harakatlarimiz, har bitta muskullarimizni neyronlarga ta'sir qiladi. Unga, ya'ni immun tizim o'zi harakatlanadi. O'zi barcha agar biz qanaqadir havodan, qanaqadir bakteriyalar kiradimi, infeksiyalar kiradimi, shunaqa chiniq qan badan o'zi kurashadi. Shu tarbiyani qilganimizdan keyin ertalab, erta tongda jismoniy mashqlar bilan shug'ullanish borasida qanday tavsiyalar berasiz? Albatta, erta tongdan birinchi yuz qo'limizdan yuvganimizdan keyin albatta toza havoga chiqishni tavsiya beramiz. Mana men aytdim, bugungi kunda 5000 qadamdan boshladik. 5000 qadamga tana o'rgandimi? Uni sekin-sekin 6000, 7000, 10000 qadamgacha bugungi kunda 10000 qadam yurayotganlarning safi ham ko'payapti. Shuning uchun nima uchun ertalabdan? Ertalab badan uyg'onadi. Badan uyg'ongandan keyin unga mashqlarni bersak, tetik bo'lib, ish jarayonlarimizda ham xush kayfiyat bo'lib, ishlarimizni ham juda chiroyli bajaramiz. Bugungi kunda onalik, bolalik ularni sog'lomlashtirish, sog'lom bolalar tug'ilishi bu hammasi badan tarbiyalari bilan bog'liq. Mana hozirgina asosiy mashqlar boshlandi. 5000 qadam yurish mashqlari boshlandi. Keling, yurish davomida suhbatimizni davom ettiramiz. Turganingizdek bugungi 5000 qadamga start berildi. Yaxshi mashqlar qildik. Tanamizda qon yugurdi. Va buni davomiyligi bu 5000 qadam. 5000 qadam bilan davom etyapti? 5000 qadam bilan davom etyapti. Va bu 5000 qadam bugungi kunda boshlovchilarga bu standart bo'lib 5000 qadam yurayotgan insonlarning barcha endi boshlanayotgan kasalliklari sekin-sekin orqaga chekina boshlaydi. Yana shuni ta'kidlab etish kerakki, 5000 qadamga o'rgangan insonlarimiz, aholimiz sekin-sekin bu qadamlarni oshirib borishlari mumkin. Ko'paytirib, oilaviy poliklinika xodimlari har bittasini ko'rgandan keyin o'sha bolachalar, katta yoshdagi ayollar yoki erkaklarimiz ularni salomatligiga qarab belgilab berishadi. Sog'lom inson qo'rqmasdan 5000 qadamni boshlashi mumkin. Umuman, Yashnobod tumani tibbiyot birlashmasi tomonidan aholini mana shunday sport tadbirlariga jalb etish, ular orasida sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish borasida qanday ishlar amalga oshirilyapti bugungi kunda? Bugungi kunda bizani tumanda joylashgan 7 ta oilaviy poliklinika bor. 7 ta oilaviy poliklinikani barcha xodimlari shifokorlar bo'ladimi? Hamshiralar bo'ladimi? Mana shu jarayonlarni juda ham yaxshi olib borishga harakat qilishyapti. Sog'lom turmush tarzi bo'yicha bir qator loyihalar amalga oshirilyapti. Bu jarayonda oilaviy poliklinikalarning ham o'ziga xos o'rni bor. Bugungi jamoada ham oilaviy poliklinika rahbarlari, bosh shifokorlar ishtirok etishyapti. Ularni ham suhbatga tortamiz. Rahmat sizga ma'lumotlar uchun. Tumandagi 30-chi oilaviy poliklinika bosh shifokori Risolat opani suhbatga tortamiz. Aholini sog'lom turmush tarziga jalb etishda oilaviy poliklinikalarning roli qanday bo'lyapti va bu jarayonda qanday loyihalar amalga oshirilmoqda? Muhtaram prezidentimizni 6099 farmonlari ijrosi asosida har bitta mahallada oila shifokorlari mahallabay, xonadonbay aholi bilan sog'lom turmush tarzini targ'ib etib, tibbiy brigadalar tuzganmiz. Shu tibbiy brigadalar mahallalarni profilaktik inspektorlariga sog'lom qatlamlarini topshirib, ular sog'lom qatlamlari bilan ishlaydi. U mahallalarda har bir mahallada salomatlik maktablari ochilgan. Salomatlik maktablari o'z faoliyatini olib boradi. Mana bu yilgi kardiolog shifokorlarimiz o'zlarini yurak qon tomir xastaliklari bilan kasallangan bemorlarni, pulmonolog shifokorlarimiz COVID-dan keyingi asoratlari rivojlangan bemorlarimizni qatlamlarini ajratib olib, bizni tibbiy brigadalarimiz bilan birgalikda tibbiy hamshiralarimiz, oila patronaj hamshiralarimiz o'zlariga reja tuzib, har shanba kuni, haftaning har bir shanba kuni o'zlariga aholiga qulay vaqtda, aholiga ertalab qulay bo'lsa 7:30 da o'zlarini qatlamini ajratib olgan qatlamlari bilan sog'lom turmush tarzini targ'ib etib, tibbiy madaniyatni ularga olib kirib, ular bilan shug'ullanishadi.
maydonchalar, sport maydonchalari qurildi. Bu maydonchalarga aholini 0 dan 100 yoshgacha bo'lgan qatlami chiqib, o'zini sog'lig'ini tiklab olishga imkoniyat yaratildi. Mana ancha kasallik kamaydi, aholimizning tibbiy madaniyati oshmoqda. Umuman aholi o'rtasida sog'lom turmush tarzini targ'ib qilishda brigadalar, salomatlik maktablarini vazifalari nimalardan iborat va ular tomonidan bugungi kunda qanday ishlar amalga oshirilyapti? Salomatlik maktablari har bir mahallada tashkil etilgan oila shifokorlari, tibbiy brigadalar o'zlarining salomatlik maktablarini shu maktablarni ish faoliyatini olib borishadi. Bu yerda endokrin bemorlarni, oila shifokorlari o'zlarini qatlamlari, tana vazni yuqori bo'lgan qatlamni ularga individual mashg'ulotlari bor. O'sha o'zlarini tavsiyalarini berishadi. Yurak qon tomir kasalliklarini bilan xastalangan bemorlarni ularga alohida individual o'zlarini mashg'ulotlari bor, ularni tavsiya qilishadi. Yana mana pulmonologik bemorlar bor. Keyin tayanch organlarini bemorlari bor. Har bitta o'zimizning sistema bo'yicha shug'ullanishadi. Tizim bo'yicha o'z faoliyatlarini olib borishadi. Bunda tibbiy brigadalarni profilaktik inspektorlari bilan mahalla bay ishlashlari bizga ancha yengillik uyg'otadi. Buni olib borishadi. Endokrinolog shifokorlarimiz o'zlariga reja qilib, har bir mahallaga oila shifokorlari bilan birgalikda, kardiolog shifokorlarimiz, pulmonolog shifokorlarimiz, oila shifokorlari bilan birgalikda o'zlarini ajatgan kontingentlariga, qatlamlariga chiqib, sog'lom turmush tarzini targ'ib etib, tibbiy madaniyatni oshirishi faoliyatlarini olib borishadi. Rahmat sizga bergan ma'lumotlar uchun. Bemalol 5000 qadamda davom etishlaringiz mumkin. Rahmat. Yurish barcha sport turlari orasida eng osoni va qulayidir. Buning uchun juda ko'p energiya sarflashning hojati yo'q. Ijobiy ta'siri esa juda yuqori. Hududda tashkil etilgan aksiya davomida sport mashg'ulotlarida faollik ko'rsatgan qatnashchilar e'tirof etilib, yig'ilganlar uchun sport tadbirlariga bag'ishlangan musiqiy ko'ngilochar dastur namoyish etildi. Yashnobod tumanida ko'rib turganingizdek o'tkazilayotgan bu kabi sport tadbirlari haqiqiy bayram tusini oladi. Tadbirlarda taniqli aktyor Valijon Shamsiyev ham bosh qosh bo'lmoqdalar. Ulardan umuman bu sog'lomlashtirish tadbirlari haqida ma'lumot olamiz. Assalomu alaykum, xormi? Va alaykum assalom, assalomu alaykum azizlar. Yaxshimisizlar? Sog'lom tanda sog'lom aql deydi mana Yashnobod tumanimizda. Hozir mana sog'liqni saqlash xodimlari bilan birgalikda bunaqa bir sog'lomlashtirish mashqlarini olib boryapmiz. Mana Ashxobod parkida bilasizmi? Bu har shanba bo'ladigan bir voqea. Nazarimda Yashnobod tuman sog'liqni saqlash xodimlarining ichida bir kasallar qolmadi yo'q. Ular hammasi sog'lom. Eng asosan bir bilasizmi? Qalban inson aqlan, ruhan sog' bo'lish kerak. Shu vatanni, shu yashab turgan joyini sevish kerak. 5000 qadam tadbirlari doirasida nafaqat aholini katta yoshdagi vakillari qolaversa, mana kichik yoshdagi bolajonlar ham qamrab olinyapti. Bizning xalqimizda shunaqa bir narsa borki, kattalar yurgan yo'ldan yurgisi keladi. Shuning uchun qarang, qanday bir baxt nevarasini yetalab yursa, farzandini yetalab yursa qanaqa bir yaxshi. Iloj bo'lsa har kuni qilasiz. Ko'p vaqtlari ketmaydi. Uzoqqa bir juda ko'p etib yuborsangiz 2 soat ketar, bo'lmasa 1 soat, yarim soat, 15 daqiqa. Shuning uchun bu narsani kun tartibiga aylantirish kerak. Qon aylanishi zo'r bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, bu kabi sport tadbirlari bu tumanda har hafta shanba kuni bo'lib o'tadi va muntazam ravishda aholi vakillari ham ishtirok etib boryaptilar. Ularning birini suhbatga tortamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'zimizni qo'shnilarimiz, qarindosh urug'larimiz, aholilarimizni jalb qilgan holatda 5 daqiqali badan tarbiya va 5000 qadam yurib kelmoqdamiz. Buni natijalarida nimani ko'rish mumkin? Salomatlik asosida yuqumli bo'lmagan kasalliklarni oldini olish. Bunga yurak qon tomir kasalliklari, qandli diabet kasalliklari, endokrin kasalliklari va hokazo kasalliklarni oldini olish, ya'ni qon aylanishini yaxshilanishi, bosh miyada qon aylanishi yaxshilanishi, bo'g'imlarimizdagi og'riqlarni kamayishini his qilish mumkin. Har kuni badan tarbiya bilan shug'ullanaman, har shanba kuni 5000 qadamda faol ishtirok ketaman va o'zimni yengil, sog'lom deb his qilyapman. Barcha aholilarga tavsiya etardimki, har kuni badan tarbiya bilan shug'ullaning va 5000 qadam yurishni unutmang. Biz oilaviy sportsmenlarmiz. Bolalarimiz ham hamisi sportga qatnashadi, qizlarimiz institutda sportga qatnashadi. Har doim sog'lom turmush tarzi bo'yicha ishlaymiz. Biz yomg'ir, qorga qaramaymiz. Sog'lom tanda
sağ akıl dedi. Hammamız 5000 qadam yuramiz fizkultura bilan. Tumanning yoshlari ham bugungi tadbirlarda faol ishtirok etmoqda. Ularni suhbatga tortamiz. Assalomu alaykum yoshlar. Assalomu alaykum. Hammaning kayfiyati a'lo. Yaxshi o'tkazamiz. Har hafta qatnashasizmi? Har hafta shotga kelib qatnashamiz. O'zimizning sog'lig'imiz uchun juda foydali bu narsa. 5000 qadam yuramiz, badan tarbiya mashqlarini bajaramiz. Har shanba kelib shu bilan shug'ullanamiz va o'zimiz ham mahallamizda har kuni ertalab ishdan oldin 10 minut 15 minut shunaqa 5000 qadam yurib, o'zimiz shunga kun tartibimizga moslashtirib qilamiz shuni o'rganamiz. Mana 5000 qadam yurdingiz, o'zingizni qanaqa his qilyapsiz? Yengil his qilyapman. Hozir mana badan tarbiyalardan keyin boshimda og'riq bo'lardi, og'riqlar qoldi. Har bir inson bilasiz, o'zi uchun, o'zini sog'lig'i uchun mas'ul bo'lish kerak. Bu degani har bir oilada, har bir masalan tibbiyot muassasasida bo'ladimi, bog'chada bo'ladimi, maktabda bo'ladimi, har bir rahbar o'zi namuna bo'lishi kerak. Albatta uni ketidan o'sha xodimlar ham ergashadi. Bu degani har bitta xodim bu narsaga o'zi jalb qilingandan keyin, demak u oilada albatta sog'lom muhit yaratiladi. Demak bu mahallada ham, o'sha bog'chada ham, maktabda ham har bir jabhada bu narsa rivojlanish kerak deb o'ylayman, chunki hozir mana bu aksiya qayta-qayta har hafta davom etyapti. Barcha tibbiyot xodimlarining o'zini hududida ham, o'sha mahallalarda, maktablarda o'tkazilayotgan har bir tadbir shu narsaga yo'naltirilgan. Foydali jihati shu narsadan iboratki, har bir bemorlarimiz bor. Aynan dispanser nazoratida turadigan, qon aylanish kasalligi bo'ladimi, qandli diabet bo'ladimi va hokazo, nafas yo'llari kasalligi bo'ladimi, har bittasiga o'sha elementar jihatdan yondoshilgan jismoniy mashqlar buyuriladi. Bu tibbiyot xodimlari o'zini kasallarni o'zligi bilishadi va ularni xonadoniga kirib, o'sha faollikni o'rgatishga harakat qilishyapti. Bu demak, albatta, o'sha o'tirib qolgan bemorlarimiz bo'ladimi, yotib qolgan bemorlarimiz bo'ladimi, ularni ham yotgan joyida ham jismoniy faollikka chaqirish va o'rgatish ishlari amalga oshirilyapti. Surunkali kasalliklarning kelib chiqishi asosan kam harakat qilish hamda turli xil zararli odatlar bilan bog'liq ekani bugun hech kimga sir emas. Shu boisdan ham mamlakatimizda jismoniy faollikni oshirish, sport muntazam shug'ullanish masalasiga davlat siyosati darajasida e'tibor qaratilib kelmoqda. Muxtasar aytganda, yurish, yugurish hamda shu kabi yengil jismoniy mashqlar holsizlik, semizlik va boshqa salbiy holatlarning oldini oladi. Salomatlikni mustahkamlaydi. Shunday ekan, doimo jismoniy faol bo'lishni yaqinlarimizga targ'ib qilaylik.